Kere, Abdjabbar yaxshimi san? Papillatib o'tib ketding. Yurishingni qaray. Mingan mashina men nevaraman minmaydi ku bu mashinani. Nima buni men? Men ham shunchaki minib yurganim yo'q buni. Ha, pensiya olgani boryapman pensiyaga. Pensiyang bilan mashinaning nima aloqasi bor? Ay, kallang ishlamaydi-da. Buni minib borsam, pensiyani navbatsiz beriladi, ko'ngli bo'shab ketishi mumkin. Qoy, kallang ishlaydi. Onda sonda lekin yomon ishlab ketadi kallang. Sen o'zi ko'rmay qolding. Endi bahayvat mashinada odam ko'rinmay ketar. Lekin ko'rsam bir gapim bor edi senda. Nima gap? Bu yerda izlab bir shahar aylamaymiz. Bo'ldi, aylanamiz. Ha. Seni mashinangda ketamiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Bizning mashinasi bahayvat mashinada ketaylik. Yo'q, ey. Ke bir g'oya bor. Ha. Piyoda aylanaylik, shaharni qarab, chiroyli bo'lib ketgan. Yomon chiroyli bo'lib ketgan shahar hozir. Yomon ziqqina odamligini bilinadi shu yerda. Ziqqina odamsan sen. Kim ziqqina? Sen ziqqinasan. Qanday ziqqina? Seni tejayapsan sen. Otangga maqtanchoqdi. Qanday benzin tejayman men? Kallang joydami seni? Men gazda yursam men. Qanday benzin? Bir urayinmi hozir? Bo'pti, sen aytgancha ham bo'lsin. Aylanamizmi? Bo'pti, mashinani qayerga qo'yamiz? Mana shu yerda turadi mashina. Yosh bola ham tegmaydi bu yerga. Birov bilan ishi yo'q. Bu hech kim bir-biriga xiyonat qilmagan bu yerda. Ha, lekin hayvonlarga ham besh ketdimman. Hamma yo hayvonlar ham mehr bergan. Mehr haqiqatan juda yaxshi. Qo'y. Yomon yaxshi ko'rasan ey hayvonlarni. Hayvonlar deganda bir gap esimga tushib ketdi. Xo'sh, seni har ko'rganda so'rayman deyman. Nimani? Shu desang Abdjabbor, ertalab qorong'ida erta turaman. Xo'sh, ko'chaga itdek shoshib chiqaman. Ha, shu itdek shoshib chiqaman, bo'riday ko'chani izg'ayman. Uyga shu charchab kelib, molda ovqatlanib, shuni kechqurun ayiqday charchab uxlab qolyapman. Nima qilsaman? Jura, sen bir mol doktorga ko'rinib borishing kerak. Bitta bolasini olib ketmaymizmi shunda bir? Bitta yaxshi bo'lar, boqardik-da buni ya uyga. Bu nima berib boqar ekan bu? Voy! Yaxshi. Chaqinchi o'g'lim. Assalomu alaykum. Hormanglar o'g'lim. Charchamayapsan. Barakalla. Otangga rahmat san. Rahmat. Faqat shu mana Mamatqul ota. Shu hayvonlarni juda yaxshi ko'radi-da. Sevaman men, yaqirsanman. Mana shu shering tuqsa, bolasidan bitta berasan. Ha, iloji yo'q, ota, iloji yo'q. Nimaga iloji? Erkak sher bular bu. Hayr, ko'tara. Bu so'raganda aybi yo'q, buni nima berib boqasizlar buni shu qiziqda menga. Xo'sh, ota, eshiting. Biz sherlarga har ertalab 2 kilodan qo'y go'shti beramiz. Tushlikda esa 2 kilodan sig'ir go'shti beramiz. Endi bu kuni qizib ketdik issiqda sherlar issiq urmasin deb ikki paqirdan ayron ichiramiz. Kechki ovqatchi. Kechki ovqatga endi o'zingiz bilasiz yengilroq ketsin deb baliq beramiz. Har kun baliq beramiz kechki payt. Ey qo'y. Baliq ham berar ekanda buni. Ey qo'y. Baliq ham beramiz. Yengi ketadi endi baliq go'shti yo'q bu otaxon. Qanat. Ha nima? Uyga ketyapsanmi sen? Ha. Yaxshi bor, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Meni so'rasa shu yerda bo'laman. Shu yerda qafasida bo'laman. Bo'pti mayli. Baliq go'shti berar ekan deb bo'pti mayli. Abdjabbor. Kechir. Azaling qursin. Birga keldik, birga ketamiz. Baliq go'shti yaxshi ko'raman. Shu yo'q sherlarga havasim deb ketdi. Baliq qo'r bilan. Yur, mana shu taraflarda ham baliq go'shti. Mayli, xo'p, bo'ptinglar. Mayli, xo'p. Nima yeymiz, nima ichamiz, nima buyuramiz? Bizga 3 ta sho'rva olib kel. Sizlar ikkisizlar. Nega 3 ta sho'rva aytyapsizlar? Endi o'zing kirib kelishimiz bilan nima yeymiz, nima ichamiz deganingdan keyin aytamiz, qorning ochdirdi seni. Iltifot bu, otam, iltifot. Bolam, bizga bunday iltifotni keragi yo'q. Lekin senda xafaman. To'g'risini aytay, boshqa kafelarga borsa, Abdjabbor. Oldimizga ovqatlari narxi yozilgan qog'oz olib qo'yadi, rasmlari ham bor. Nima deydi shuni? Nima reklama? Yasha. Kallang ishlaydi. Kallam kuniga 2 marta ishlab turadi. Zamondan qolib ketgansizlarda. Bizda reklamalar jonli. Qanday edi? Qanaqa masalan? O, semiz odam ko'ryapsizmi? Baqbaqalari chiqarindor. Ha, o'sha odam. Xamir yoqatlar reklamasi. Manti, chuchvara,
Xonim, shular reklamasi. Unda ana musiqa bo'lmasa ham likkilab o'ynayotgan bir raqqosami va? Ha, bu likkilagan Xaladest reklamasi. Mana u qiltiriq odamchi, mana u qiltiriq qalamday o'qibdi-ku beshara bu. Ha, u kabobni reklamasi odam, kabobni. Kabob ham shunaqa qiltiriq bo'ladimi, ozg'in bo'ladimi kabob? Yo'q, sixi, go'sht kechib ketadi, odam kechib ketadi. Menga qara, kirib kelaverishda, bittasi ichib olib yotib olgan ekan. Ammo chekkaroqqa olib chiqib tashlamaysizlarmi buni? Bu ham reklama odam, reklama. Qanaqa? Bu spirtli ichimliklar reklama. Hamma bu yerda reklama ekan. O'zing nima reklamasisan? Men nima reklamasi o'xshayapman? Sen atalan reklamasi bo'lsang kerak. Men shirinliklar reklamasiman, otam. Qayerdan bilamiz sen shirinlik reklamasi ekanligini qayerdan bilamiz? Endi abjad bor, biz ham vazaviy yozib ko'chaga bir chiqib qoldik-da. Biz ham bir ro'shnolik ko'raylik bunday. Bir ko'rimliroq ofitsiantlar aytib bor, bor. Ko'rimliroq ofitsiantlar ko'rimli odamlarga qarayapti. Sinfdoshlarni ko'rib turaman. Yo, sinfdoshlar bunday ham o'zgarib ketgandir. So'rama, mana Shoberdini ko'raman. Etikdir. Ha, Shotursinni ko'raman. Krakash, ish qobilni ko'raman keyin. Ipakchi nima? Ha, Ipakchi. Chaqirmaysanmi ular bilan mazza qilib o'tirmaymiz, Mamatqul? U bilan o'tirib bo'lmaydi-da. Nimaga? Qurdi bor. Endi Ipakchi-da. Qurdi boqyapti-da. Zaynabni ko'p ko'raman, Zaynab. Zaynab. Abram bilan yashayaptimi? Ishdan yo'qmi? Nima? Abdurayim o'tib qolganiga 17 yil bo'ldi, xudo rahmat. Yaxshi ham uylanmabman shu Zaynabga. Nimaga? Men ham o'tib qolganimga 17 yil bo'lar ekanda hozir. Ha, yaxshi bo'pti. Men qarab, ha, muzqaymoq aytmadik-da ishga. Mamatqul, muzqaymoq yemaganing yaxshi. Nimaga? Shu olimlarning aytishiga qaraganda tishga zarari bor ekan, yema. Men yeyursam bo'lar ekan. Ha, tishim yo'q-ku mana. O'zing bilasan. Bo'xtar, kesa aytaramiz. Assalomu alaykum. Xo'sh, nima yemas, nima ichamiz? Bu yerda bularga ovqat bermas ekan shekilli. Kim biladi, kelgan odam bilan yeb ichib ketaverar ekan bular. Haqiqatan. Bu nimalar bor, qizim? Spagetti, kurnilanget, fransuzki omlet, italyancha barbekyu, kiviski rulet, fastfooddan lavash, gamburger, cheeseburger. Desertga Napoleon, Raffaello. Bu yeyishga nima bor? Voy, sizlarda yeyishga? Sho'rva bormi, qizim? Voy, bor. Qo'y go'shtmi? Yo'q, moy go'shtiga. Chuchvara bordir. Voy, bor. Qo'y go'shtigami? Yo'q, u ham moy go'shtiga. Osh bordir. Bor. Qo'y go'shtmi? Yo'q, moy go'shtiga. Qovurilgan go'sht bormi? Bor. Voy, qasa, topdingmi? 1 kilo qovurilgan mol go'shti men. Voy, qo'y go'shti. Toza krasvord ekan-ku bular, Mamatqul. Olib kelsin mayli. Bilganingizni qiling. Ha, bu sizlarni oshxonalaringizda ovqatlarni yeb pulini to'lamayman deganlar ham bo'ladimi yo'qmi? Voy, albatta. Ana ulardan bittasi. Abjad bo'lman. Belim og'riydi deysan. Bata salqiga bo'yiver. Ha. Beramiz. Beramiz pulni, men beramiz, beramiz. Nima masalada? Buyurtma masalasi turmoq to'yib zaraymi? Assalomu alaykum. Buyurtma masalasi keladim. 7 qilimdan dovurg'iz eshitib kelyapman. To'yib zar. Buyurtma bilan. Ha? Qani? Qani uyga kiramiz. Yo'q. Uyga kiramiz? Yo'q. Nima bo'ldi chatog'im? Hozir uyga kirib, bir piyola choy ustida qoyilmaqom qilib mana shu to'y buzish masalasida gaplashgan bo'lardim. Siz bunga ko'nmaz. Nima bo'ldi? Chatoq. Qo'shni to'y qilyapti, Zokirjon. Hoy, xudo chaqir. Hoy, shuni buzish kerak. Buzamiz. 17-chi daqiqa bor. Biz bo'shmiz 17-chi. 17-chi. 16-chi ham bo'shmiz. Navruz, Navruz daftarni olib chiq, daftarni olib chiq. Xo'p. Nima bo'ldi, o'g'lim, aytvor? Chatoq bo'ldi. Bor. Xo'sh, 7-chi 17. Mana ko'rib turibsiz, mana to'ylarni ko'ramiz. Oho! Bir kunda 7 ta to'yingiz bormi?
Biz samimiy buzamiz to'ylarni. Yurakdan buzamiz. Chin dildan ishlaymiz. Jamoa bo'lib ishlaymiz. Qanday qilib 7 ta to'y ulg'urasiz? Endi ba'zi to'ylarga o'zimiz boramiz. Ba'zi to'ylarga shogirdchalarni jo'natamiz. Ba'zi to'ylarga bormay ham qo'yaveramiz. Bitta telefon orqali, bitta qo'ng'iroq orqali ham buzaveramiz. Kim ko'p hozir ishonuvchan, sodda odamlar ko'p. Nima bo'ldi? Chato bo'ldi. Bitta Photoshop chaqilib yoki yangalarni chaqirib, bitta ig'vo chaqirib, kelin bolani ustidanmi, kuyov to'rani ustidanmi, bir ig'vochani tashkil qilib yuboramiz. To'y chochilib ketadi. Nima bo'ldi? Xato bo'ldi. Siz bilan kelishib ketdim. Nahor osh deyaptiz. Yaqinda bir do'stimni nahor oshi ham bor. Nahor oshi necha pullarga buzyapsiz? Hozir necha kilo osh damlagansizlar? Oshni kilosi narxiga nima aloqasi bor guruch kilosi? Ey, ukam. Menga qarang. Biror to'yxonaga borsangiz, buyurtma qilmoqchi bo'lsangiz, odam soniga qaraydimi? Bir. Nechta odam bo'lishiga qaraydimi? To'y buzarlar ham shunaqa odam soniga qarab, oshni kilogrammiga qarab buzamiz. Yurakdan buzamiz, samimiy buzamiz. O'sha to'yni buzish kerakmi? Nahor oshni buzish kerakmi? Biz jamoa bilan harakat qilamiz. Nima bo'ldi? Chato. O'zingiz mazza qilib buzadigan nima tadbirlar bor? Mazza qilib o'zingiz ishlaydigan. Endi bu to'y buzarlarda mazza qilib ishlaydiganimiz sinfdoshlar ba'zichalariga. Sinfdan sinfga qolib ketganlar. Ustozini haqorat qilib qo'yganlar. O'qishdan haydalganlar. Chaqira. Biz boramiz. Yurakdan buzamiz, samimiy buzamiz. Juda yaxshi aka, bu ishlaringizni qanday ko'rsak bo'ladi? Navroz, Navroz, albomni ochiq, Navroz. Mana buni olib kirib ket. Nima bo'ldi o'g'lim? Xato bo'ldi. Mana bu demak albom. Biz qilgan ishlarimiz marhamat tanishib chiqing. Bu mana tovuqxonami? Ha, tovuqxona. Bu tovuqxona bo'lishdan oldin to'yxona bo'lgan. Bizni sa'y-harakatlarimiz, jamoamizni yurakdan ishlagan, samimiy ishlagandan kelib chiqib, mana tovuqxonaga aylantirganmiz. Mana buni ko'ryapsiz. Mana. Ye, hamma bor, kelin ko'p. Ye, san'atkor qani, qo'shiqchi. San'atkor 6-chida? 6-chi. 6-chi stolda da? Ayollar turib turibdi stolda. Klinikada demoqchiman. Shifoxonada. Endi shu ahvol shu darajada buzganmiz. Yurakdan buzganmiz. Samimiy buzganmiz. Yo'q, ochyapti. Ha, endi bizni mehnatimiz. Bizni sa'y harakatlarimiz bu. Kelin qani? Kelin kuyovni ochyapti. Kelin dugonalar bilan qotishyapti. Lekin ishlaringizga qo'yilib bitta administrator oling o'zingizni. Sizni kallangiz ishlashni boshladi. Administratorni biz jonlantiryapmiz. Jonlar qachongacha siz tinmoqsiz ishlar, jonlar bo'lish kerak deysizda? Yo'q. Yo'q. Jonlantirish bo'limida klinikada yotibdi deyapsiz. Reanimatsiya. Nima olib ketdi, olib ketdi turadi. Qo'yish kerak bo'lsa. Ha. Uzr. Alo. Ha, Ma'furat xon qalis. Salomatsiz Ma'furat xon. Ha, rahmat Ma'furat xon. Ha, bu bo'ldi. Ma'furat boramiz. Endi undan oldingi 3 tasi ham bo'lganmizmi? Kelishtiramiz. O'zingizni bo'sh qo'ying. Ma'furatdan. Ha, bo'ldi, kelishdik. Har doimgi mijozimiz Ma'furat xon. O, oldingi to'ylarni buzgansiz. Ko'rdingiz-a, oldingi to'ylarni ham o'zim buzganman. Oxirgi to'yni. Shunaqa yurakdan samimiy ishlaganmiz bu to'yda. Hali kuyov to'ra ham xursandligidan qo'shimcha pul berib ketgan. Mana o'zingiz ko'rib guvohi bo'lib turibsiz mana shunday tarixiy voqealarga. Endi aka o'zingizdan qolar gap yo'q. 500 andaganmiz. 500. Qancha? 500. Kam biz bu narxga tug'ilgan kunlarni ham buzamiz. Qancha bo'ladi? Kelishtiraylik. Qo'shing. Qancha bo'ladi? Navroz hozir ko'ndiraman. 530 qiling. 530 kelishdingmi? Faqat rozi bo'lib bering. Men halol ishlaganman.